Assalomu alaykum do'stlar, Maniac Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akala, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda o'zimizga ma'lum va mashhur Nvuti sayti haqidagi yana bir ajoyib rolikni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu rolikdagi taktikani aytadigan bo'lsa, bu zimcha nimalandir qilishga harakat qildim. Ya'ni shans foygirishga 1% ga qo'ydimda boshida. Ketma-ket 10 marta yutqizishni kutdim. Har bitta 10 marta yutqizgan payti stavkani 1 rubldan oshirib bordim. Keyin xullas gapirib o'tirmayman, oxiri sal boshqacharoq bo'ldi, oxirida o'zgartirib yubordim. Ashnaqa. Yana bir gap. Mana bu rolik kecha Telegain boti haqida video rolik chiqargandim, ya'ni pul chiqarish to'g'risida. Bitta mana bu ikkitasi yozibdi-da, hamma pulni referral silkadan topibsiz-ku deb qo'yibdi-da. MFO uz jigarimiz yozgan ekanlar. Nima muammo? Men shunga tushunmayman. Bu hech qanaqa sirli yo bir boshqa joyi yo'q-ku. Men kimgadir foydam tegyapti, shundan foyda olyapman. Shu ham gapmi endi? Bu hammada referraldan ishlayapsiz-ku. Senga nima? Sen ham ishla. Seni qo'lingni hech kim tutayotgani yo'q-ku. Sen ham kanal och, sen ham o'rgat, sen ham kimgadir foydang tegsin. O'shandan foyda olasan. Kim mana bu yozibdi? Oldingi videongizga yozgan kommentimni o'chirib tashlabsiz. Qilishga ishim yo'qmi? Mana boshqa, men bundan boshqa 3 ta kanalim bor. Komment o'chirib chiqishga menda vaqt yo'q narsaga. 1 soat vaqt zo'rg'a topaman, uni ham mana bu kanalga video ishlash uchun. Kanal olib qolmasligi uchun. Shu ham gapmi? Men bu gapni qaranglar-da, bu kalla joydami? Men bu ishlaydimi o'zi? Men komment o'chirib o'tirmayman. Agar kimdir yoqmasa menga, men bloklayman uni. Ikkinchi ko'rmasligim uchun shunaqa odamlar. Sal o'ylab yozinglar akalar. Keyin men bu ham yozibdi yana o'sha gap. Bu yaxshi-ku, lekin referraldan ishlagansiz-ku deb qo'yibdi. Yana bir marta aytaman. Sen ham ishla. Bu sekretni yo ta'kidlangan narsa emas. Chiqar botlanani YouTube'da kanal och. Kimgadir foydang tegsin. O'rgansin. Bo'sh paytida ishlasin, sen ham o'shandan foyda olasan. O'ylab yoz. Gapingni, men Sport Center degan obunachimiz. Bu videoni ko'rasan, bilaman. Men bu bo'shlayon ham. Akalar, iltimos sizlarda gaplaringizni o'ylab yozinglar. Kerak emas. Agar yoqmasa, proyektlar yoki chiqarayotgan saytlarim yoqmasa, bemalol boshqa saytlarga, boshqa bir kanallarga kirishinglar mumkin. Tikilib yotibdan u hype, finansiy piramidadan uryapti. Men hech kimni majburlab yonma qilayotganim yo'q. Xolasa ko'ringlar, xolamasa ko'rmanglar. Men hech kimni qo'lidan tortib, buni kiringlar, buni ko'ringlar, buni ishlanglar, buni unaq qilinglar demayman. Men chiqaraman, men o'zim qilayotgan ish deyman bo'ldi. Lekin kerak emas, men bunaqa sassiq gaplarni yozmanglar akalar. Boyagi gapni yana qaytarib o'taman. Akalar, men komment o'chirishga vaqt yo'q. Agar menga kimdir yoqmasa, men uni bloklayman. Ikkinchi ko'rmasligim uchun o'sha odamni. Ashnaqa. Xo'p. Asabni buzmaymiz. Marhamat, videoni ko'rib, o'zingizlar bemalol xulosa qilishingiz mumkin.